Bizdan uy xarid qilib 30 million bonus olish xohlaysizmi? Hech qanday boshlang'ich to'lovsiz va kafillarsiz bitta pasport evaziga xonadonlarni xarid qiling. Ushbu uyimizda bir xonadan 3 xonagacha bo'lgan xonadonlarimiz mavjud va ularning hajmi 30 kvadratdan 66 kvadratgacha. Ushbu uyimizda barcha bir xonali xonadonlarimizning har biri 30 kvadratni tashkil etadi. Bularga oshxona, санузел va asosiy xonalarimiz kiradi. Ushbu uyimizda ikki xonali xonadonlarimizni kvadrati 45 dan 52 kvadratgacha. Bunga asosiy mehmonxona, yotoqxona, oshxona va санузел qismimiz kiradi. Barcha 3 xonali xonadonlarimiz 66 kvadratdan iborat bo'lib va bularga oshxona, mehmonxona, yotoqxona hamda bolalar yotoqxonasi kiradi. Bundan tashqari hojatxona hamda vannamiz alohida hisoblanadi. Manzilimizga keladigan bo'lsak, Termiz tumani, Yangi O'zbekiston massivi, eski Otchoparda joylashgan. 30 millionlik bonusimiz 15 maydan 1 iyunga qadar shartnoma tuzgan mijozlarimiz uchungina amal qiladi. Ushbu xonadonlarimiz xarid qilish uchun pastdagi nomerlarga bog'lanib yokida sotuv bo'limiga uchrashib bemalol xarid qilishingiz mumkin.